hozirgacha odamlar nasara olib kelishyapti. Men oshxonaga nasara istaysizmi? Aylar 600 ga topilar ekan. Bir ichiga nimasi topdi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz shabalar, qandaysizlar? Yaxshimisizlar? Qatta bu sharoitda omon bo'linglar, sog' bo'linglar. Azizlar, bugungi videomiz inshaalloh Madina Munavvarani eng katta bozorini sizlarga ko'rsatamiz. Bu bozorda otini haraj deyiladi. Haraj xurdava deyiladi, ya'ni iski narsalarni sotish bo'ladi. Haraj xurda degani, ya'ni ishlatadigan bozor deyiladi, ya'ni ishlatilgan narsalar sotiladi albatta. Shu joyda sizlarga ko'rsatamiz. Madina Munavvarani eng katta haraji shetda. Bu joy tog' Uhudda orqasiga. Birinchi videomizni boshladik. Mana azizlar, hozir biz shu joydamiz, harajdamiz. Keldik. Bu joyni joyi sizlarga aytganimdek, tog' Uhudda orqasiga, mana orqamga turgan tog', tog' Uhud. Shuni orqasiga shu joy. Hozir sizlar bilan kiramiz, ko'ramiz. Bassa ko'p narsalar kelibdi. Ramazonga yaqin ko'p narsalar jam bo'ladi albatta. Chunki Ramazonga ko'plar odamlar narsa sotib olishadi. Hozir sizlarga shu joyni ko'rsatamiz. Ko'p narsalar bor ekan, mashalloh. Uyla ketdik. Azizlar, mana shundan boshlanadi. Mana shu mantiqa hammasi haroj qaylar. Sizlarga aytganimdek, tog' Uhudda orqasiga. Nafaqat azizlar bu tog' Uhudda orqasiga, ya'ni nafaqat haroj bor tog' Uhudda orqasiga, hattoki suq g'anam ham bor, ya'ni qo'y bozor ham shu tomonda. Mana Abdusamad. Abdusamad. Qanday? Hozir kirib ko'ramiz-a? Hozir borib kirib ko'raylik. Sizlarga aytamiz. Mashalloh, hozir Ramazonga yaqinligi uchun ancha yaxshi narsalar kelibdi. Ko'p yangi narsalar topilibdi-a? Toza narsalar topilibdi. Ya'ni bitta kelsa arzon narsa topasiz bo'ladi-a? Bemalol. Ya'ni do'konlarda 5 million olmasdan bitta kelsiz 1 million. Eyvo, ya'ni arzon narsalar topiladi albatta. Mashalloh. Anqaylar, mashalloh, tabarakalloh. Shetdan boshlanyapti. Mana shu mantiqa izlar hammasi haroj. O'ttaga masjid bor. Ana qaylar, ana shu masjid. Shu harojni masjidi. Hozirgacha odamlar nasara olib kelishyapti, mashalloh, tabarakalloh. Aylar har xil kuynak istaysizmi? Yo utredovamonda ham majlislar istaysizmi? Oshxonaga nasara istaysizmi? Hamma narsa bor, mashalloh. Sizlar batta ko'miki yangi ko'chib kelgan bo'lsa, Madina Munavvaroga shetdan kelib narsalaringizni sotib olsangiz arzonroq tushadi. Albatta ko'p yaxshi narsalar bor. Hattoki yangi narsalarni ham arzonga sotishadi. Kelib shetda sotib olsangiz bo'ladi. O'zbekistonga dushanba bozor bo'ladimi? Shunaqa payshanba bozor bo'ladi, ashna ham bozor bo'ladi. Ashna o'zi bozor ya'ni. Aylar Mashalloh. Odamlar ham rosa ko'p. Ko'p odamlar kelibdan narsa sotib olishadi. Aylar. Nima istasangiz bor. Hammasi ishlatilgan. Hattoki yangilari ham bor aizlar. Mashalloh, tabarakalloh. Etay badi bikam? Meten. 200 lira ekan. Sa'lik 250. 200 lira. 200 lira faqat narsa. Aha, mashalloh. Yangi narsalar ham bor ekan aizlar. Mashalloh, tabarakalloh. Qani so'raylikchi qancha ekan? Assalomu alaykum. بكم هذا؟ 250 260 ما شاء الله ما شاء الله هذول جدد؟ جدد؟ جديد ها ما شاء الله تبارك الله حتى كي اشخاص الناس اللي هم بار ما شاء الله تبارك الله هسا ارزون بدا يصير نما استسيس بار قيلر نما استسيس بار ما شاء الله تبارك الله سلر حتى كي وين دقم اشخاص كان نما لرم بار كيلو بدا ارزون قصت وسيزم بلورد يانجي سات ومستان يانجي سرسة قمة بلدة حتى ارزون قصت وسيز بلدة قيلر حتى كي من اولرم هذا بكم يا طيب 600 ريال ما شاء الله 600 ريال قيلر ازدر ما شاء الله برمينغو 300 1200 قطرد Aylar 600 ga toflagan, mashalloh. Aylazlar, har xil narsalar bor. Mashalloh. Nima istasiz bor, uyga nima istasiz kerak bo'lsa, sizlar hammasi bor shu yerda. Aylar hammasi bor. Bu bir qismi sizlar, u tomonga ham o'tib ko'ramiz masjidning orqasi. Masjidning orqasiga o'tib ko'ramiz hozir. Aylar, hattoki uyga turadigan majlislar ham bor, aylar. Mana misol mana majlisni so'rab ko'raylikchi, mana yangi ekan, mashalloh. محمد بكم هذا؟ 1800 ما شاء الله 1800 ريال كان ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله ازدر ان كم 3000 تر هذا ما شاء الله وهذا بكم؟ 1500 ما شاء الله 1500 ريال كان يعني شنو 1500 دم وشنا كان 2000 تر ما شاء الله هر خل مجلس لبر خيلر ما شاء الله Endi bunlar bu narsalar azizlar har haftaga yangi bo'lib turadi. Lekin nima istasangiz topasiz albatta. Darvozalar ham bor ekan, mashalloh. Hatto nimalar ham bor ekan.
Bitta absamat qimmat narsani arzon topasiz bo'ladi-a? Bemalol. Ancha kamroq topasiz, arzonroq topasiz. Mashallah, qozon, mashallah. Oshxonalarga kerak narsalar ham bor ekan. Haylar hozir raislar masjid oldiga keldik. Haylar masjid oldiga. Mashallah tabarakalloh har xil narsalar bor ekan. Hattoki nimalar ham bor ekan. Javolga mo, telefonga narsalar ham bor ekan. Absolyut sinmay bor ekan hatto. Mikrofon. Mashallah. Har xil narsalar bor ekan. Qaylaringizlar biz harajda oxiri keldik, ya'ni bozorda oxiriga yetishdik. Qaylar 10-ta oxiri. Endi sizlar bilan shunday to oxirgacha to masjidgacha ko'rsatib chiqaman. Masa bor. Qaylar maddan boshlanar ekan. Qonunlar, gilamlar, har xil narsalar boshlanar ekan bu tomondan. Qaylar mashallah tabarakalloh. Ana so'rab ko'raylikchi, mashinalar qancha? Assalomu alaykum. Qanda qadar? Kim adam? 150 150 lira ekan. Kim etadi? 4ga 4 150 lira ekan. Mashallah. Har xil qonunlar bor. Haydar, mashallah tabarakalloh. Bu tomonga boshqa xil narsalar bor. Shunday yurib ketayotganingizga har xil narsa topasiz. Qonqaylar. Arablarda qahvatcha deydigan nimalari. Agar o'tgan videomga ko'rgan bo'lsang, shuni video qilgan sotlagan. Kim adam yotayib? 150 lira ekan. Mashallah. Qimmat ekan aka. Rasa katta joy azizlar, hamma narsa bor ichiga. Qaylar mana tog' Uhud qaylar, tog' Uhud ko'rinib turibdi. Qaylar menda ham nimalar ham bor, mashalloh. Shundan bitta uyga kerak edi bizga ham. Bikamada tayyib, kam? 850? 750. Mashalloh. 750 lira ekan. Mashalloh. Qani sizlarda oldilangan mana shunaqamlar eskisi, ya'ni ishlatilgani qancha sotiladi, tamomlangan komitetlarga yozib olinglar. Mashalloh. 750 1000 gacha yetadi har bittasi. Hatta har xil narsalar ham bor ekan. Uyga nima qilishga narsalar bor ekan, mashalloh. Qaylaringizlar, hattoki darvozalar ham bor, mashalloh. Yangi yotadigan nimalar ham bor ekan, batta mashalloh. Kim azora tayyib? 250? Mal asril kullu? Kamil. Qaylaringizlar 250 ekan hammasi. Kishilik ham bor, bir kishilik ham bor. Hamma narsa bor azizlar, hattoki qaylar. Bunday nimalar ham bor, mashalloh. Ya'ni katta bozor azizlar. Nima istasangiz bor. Odamlar rosa ko'p. Bat azizlar asr namozidan keyin boshlanadi bat bozor. Uyga nimasi kerakligi bo'lsa hammasi bor. Mashalloh. Ala azizlar, mularni ichiga nimasi topdim. Onqaylar azizlar. Haramni, zamzamni to'ldiradigan nimasi. Uni qanday topib kelish ekan batta onqaylar. Rosa ko'p. Uni qayerdan topib kelishadi bilmadim. Keyin azizlar batta faqat sotib olgani kelmaysiz, hattoki salaysiz sotgani ham kelsangiz bo'ladi, ya'ni narsangizni olib kelib shu yerda sotsangiz ham bo'ladi. Ya'ni faqat sotib olish emas, hattoki sotish ham bo'ladi batta. Ular masjid oldiga ham yetdik. Hatto tarvuz ham sotish ekan. Mashalloh. Hatto ko'zoynaklar ham bor ekan azizlar. Mashalloh. Har xil ko'zoynaklar ham bor ekan. Mashalloh. Hattoki tapchiqlar, montajchilar vallohi batta arzon tushadi batta. Mashallah. Azizlar, hattoki biron oshxona tusatsa ham, mashdan oshxona narsalarini ham sotib olsa bo'lar ekan qaylar. Mashallah. Oshxonaga nima narsa kerak bo'lsa hammasi bor qaylar. Nima narsa kerak bo'lsa hammasi bor. Onaqa budg'oz bo'lsin, nima narsa bo'lsa, nima ehtiyojlar bo'lsa bor ekan azizlar qaylar. Hattoki onaqa nimalar ham bor ekan. Mashallah. Hattoki qaylar azizlar kabob sotadigan nima ham bor ekan. Mashallah. O'kigan azizlar batta narsalar ham sotilmaydi, hattoki yangilar ham sotiladi. Hattoki yangi narsa sotib olmoqchi bo'lsangiz ham yangi narsalar ham sotiladi batta. Shu harajda ichiga do'konlar bor. Shu do'konda ichiga yangi narsalar sotiladi. Uyga nima narsa kerak bo'lsa, chetga kelib olsangiz bo'ladi. Yangi sotadigan do'konlar mana shular azizlar, hammasi tamon haroj, eski narsalar sotiladi. Uni ichkarog'i hammasi, ya'ni ichi hammasi yangi do'konlar. Yangi narsalar sotiladi, ya'ni. O'key, azizlar, bu u tomoni qo'y bozor. Ya'ni shu joylar hammasi tog' Uhudni orqasida azizlar. Men so'radim azizlar, 100 riyol ekan qaylar. Mashalloh. Mana tashqariga borib o'tirsangiz, rosa zo'r. Takas bilamakan, 100 riyol ekan. Mashalloh. Shomozona tilda. Allohu akbar, Alloh akbar. Jalajalar. Mashalloh. Qaylar, mashinalar azizlar, sotgani kelishgan mashinalar ham. Mashalloh tabarakalloh. Katta masjid harajda ichiga. Yangi shom namoz o'qib chiqib ketamiz. Azizlar,
خورمو سوتی هست هر خر خورمولار ماشاءالله آرزان راست کوب سوت لاده خورمو رمضان ده بر کاتک بلم بر خورمو کوب سوت لاده یا یمن کین کافلیش کوب سوت لاده یعنی ایلر هم مسوت ولیت شند ایزلر فیلم از آخر گشتی که ایزلر ویدیو نه نهایت گانه یعنی توگات کنه اسمنن چک قابته، لکن نصیب حرام دیکن، الحمدلله. عزیزlar، الحمدلله رمضان دیم اعلان کرده، رمضان لاین مبارک بسن. همه رمضان لاین مبارک بسن. انشالله اتدن روزه تشریق تباش لیم. ایوا شبوگن انشالله عزیزlar، از بس تراویح حقانی کی جامس. شدت انشالله خفتن نمازن کین تراویح حقان. شن عزیزlar، اگه بو فیدوس لگه یاک جامسه، لایک برویلر، کانال مزیم برویلر. کلی دوام فیدم از گوش کنیش چه؟ سلام علیکم. عزیزlar خراب تریلر رمضان فیدیولر راست زور چکاده انشالله. انشالله. سلام علیکم.